Ham padaringga chalpaksan Dandinini oyog'ingga kiyib yur, zax o'tib ketadi. Dandini! मेरी सांसों में तू है समाया, मेरा जीवन तो है तेरा साथ। Manaqacha kel, o'lib qolsang ham manaqacha kel. Kim bu indiyskiy bashara? Ota, men bu bilan Hindistonda ahdi paymon qilganman. Bo'lajak keliningiz. O'ldi sharmanda. Ismi nima buni? Kamila Kayf. Kayfda tug'ilganmi bu? Manga qaragandini oyoq yalang yurding, indamadim. Ishtonsiz yurding, vijdonsiz, indamadim. Ismingni o'zgartirding, indamadim. Endi bunisi ortiqcha. Tur, yo'qolsin uyimdan, ko'zimga ko'rinmasin. Otang meni tark etdi dedi, indamadim. Onang meni tark etdi dedi, indamadim. Bir chin dil sendur qadrini qayerdan ham bilaydiz? Sheva Navoiynikiku. कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। हाँ, तुमसे प्यार है, ये तुमसे प्यार है। Okay, bye. हैं? Kampir. Magnitli burya ta'sir qilyapti bularga. Серьёз. प्यार है, zindagi, shotahi. Ya rohat kayfavat maishat kim edi buni ismi? Kamila Kayf, ota. Kamila aka, nima qilyapsan, qizim? Kirlaringizni yuvyapti. Ya o'lsin kir yuvmay. Kampir biror narsa deb bunga. Hay, Kamila Kayf qizim, kirlaringni Timsonda yuvgin. Buni gellari bor, kapsulalari bor. Kiyimlaringdan atirgulni hidi keladi. Ha, kiyimlarni toza yuvishini ham aytgin. Yumshoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. Narxi ham unaqa qimmat emas. Shunday yuvgin, zo'r yuvasan. Kamila Kayf nahi. Paxi. Paxi. Paxe deydimi? Ana sizga kofe. O, kofemi? Asta, issiq. Ay, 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 muncha shirin. Ha, bu uyimizda kofe yo'q edi, qayerdan damlading? Ana Kamila Kayfni ko'zasini ichida kofedan damladim. Ah, zo'r ekan, original ekan. Qotillar! Tinchlikmi, kelin? Bu ko'zada otamni xoki bor edi. Qani? O'ldi.